o'sha gayda ishlamoqchiman. Menimcha qarib qoldim, o'zi tumanga haykal qo'yish kerak tomonim. Nima uchun haykal qo'yish kerak? Bizaga haydovchilarga, blogerlarga, ichki ishlar organi xodimlari dushman emas. Iltimos qilaman, menga chora ko'ring. Shu kasb egasi bo'lish nimasi yomon? Sizga savol shu. Chunki bu narsa qo'limdan kelmaydi. Prosta respekt. Psixoterapevtga borib, ozgincha jahlimni uspokoit qilib, ma'naviyat bilan gaplashaman. Tez-tez protokolingni yoz. Bu sizga sansiramagan xonda. Men ma'naviyatsizman. Chora ko'ring. Necha foiz odam kitob o'qiydi deb o'ylaysiz? Maska bu savolni bermayman. Ijtimoiy tarmoqda hammi? Avtoblogerlarning nomidan aytib o'tishim mumkin, bizga hamkorlikka tayyormiz. Rahmat sizlarga xizmatingizlar uchun. Haydovchilardan iltimos, haq-huquqni birinchi to'g'ri talab qilishni o'rganinglar. Siz haydovchilarning advokatisiz. Va eng asosiysi, yo'l harakat qoidasiga amal qilinglar. Xayr. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi suhbatdoshim Bobu Ganiyev. Sizni hamma bloger sifatida biladi. Obunachilaringiz ham 100 mingga yaqinlashib qolgan. Yaqinlashib qoldi. Tuman kanalimizga tashkil topganiga 1 yil bo'ldi. Haydovchilarga ham huquqiy yordam beryapmiz. Bu qanaqasiga? Mana qanday haq-huquqlar bor? O'sha narsalarni o'rgatib boryapmiz. Boshqacha qilib aytganda, siz haydovchilarning advokatisiz. Shunaqa desa ham bo'ladi. Advokat deganda men qonun qoidada nima deb yozilgan bo'lsa, da, o'sha narsani aytib o'taman. Bu degani 1:1 yoki 1:11 yotiq chizig'iga yaqinlashish bildiruvchi 1:6 chizig'i 50 yoki 100 metr masofaga chizilishi kerak. Sir bo'lmasa, kasbingiz nima? Hozir Effektuzda jurnalistman. Jurnalistlikka o'qigansiz, demak. Jurnalistlikka o'qimaganman. Siz obunachilaringizni yalqov qilib qo'ymayapsizmi? Ular misol uchun o'zligisini shu narsaga yondoshib, harakat qilib o'rganishmayaptida, faqat sizni ko'rib o'tirishibdi. Yo'q, bu yalqovlik emas-da, bu o'qishga intilmaslik. O'qishga intilmaslik. Hozir masalan, necha foiz odam kitob o'qiydi deb o'ylaysiz? Hamma ijtimoiy tarmoq. Ijtimoiy tarmoqda hammi. Odamlarga prosta oson bo'lib qoldi YouTube'dan shu narsani ko'rish. Yo'l harakat qoidalari bormi, qonun qoida qarorlar bormi, o'shalarni mana shunda mana qada deb yozilgan deb beramiz. Maqsadim shu haydovchilar o'z haq-huquqini mukammal talab qilib olishini ta'minlash. Yo'l harakati xavfsizligi faoliyatiga kirib qolishingiz mumkinmi? Men ishlay olmayman, chunki bu narsa qo'limdan kelmaydi. Shu kasb egasi bo'lish nimasi yomon buni? Sizga savol shu. Mas'uliyat degan narsa bor. Masalan, o'sha gayda ishlagandan keyin yelkangizga yana mas'uliyat bo'ladi. Qo'limdan kelmasa ham o'sha ishni qilishga men o'zim majbur qila olmayman. Raz kirishdimmi masalan? O'sha gayda ishlamoqchimanmi? O'shani polni o't ido mas'uliyat his qilgan holda to'la to'kis xizmatni ado qilish kerak. Ertalabga yaqin bo'libdi-ya. Ha, bo'ldi, nihoyasiga yetgan bo'lsa gap bo'lishi mumkin. Rahmat sizlarga xizmatingizlar uchun. Yo'l patrul xizmati xodimlariga ham ular xizmat qilayotganini reyd davomida rostini ayting. Faqat yaxshi taraflarini ham ko'rgansiz-ku? Yaxshi taraflarini ko'rganmiz, yaxshi taraflarini ochiqlaganmiz. Faqat negativ emas. Agar o'sha loyihani aytayotgan bo'lsangiz, gay bilan bir tunni yaxshi taraflarini ham ochiqamiz. Hurmatli yurtdoshlar, xavfsizlik kamari avvalambor o'zimizga kerak. O'zimizni, sog'lig'imizga, hayotimizga kerak. O'shaning uchun iloji boricha xavfsizlik kamarini taqib, transport vositasini boshqarishingizga eslatib qo'ymoqchiman. Qarz ikki qo'ldan chiqadi, to'g'rimi? Hozirgi ko'p blogerlar sizga taqlid qilib, g'ay xodimini oxirigacha jahlini chiqartirib, montaj qilib kesib, jahli chiqqan joyinimi, o'sha og'zidan qo'pol gap chiqib ketganini chiqasib beraman. Bularni o'z umuman faoliyatiga qanaqa qaraysiz? Muomala madaniyatiga amal qilgan holda yo'l patrul xizmat xodimidan gaplashish kerak degan qonun qoida bizda bormi? Biz juda ham yuqori madaniyatga ega xalqmiz. Bizani nima deydi, kelib chiqishimiz ham madaniyatga boy xalqmiz. Shu o'z madaniyatimizni, o'z tarbiyamizni nima uchun yo'llarda ko'rsatmaymiz? To'g'ri gapingiz, bu bilan aytishim mumkin, men ma'naviyatsizman, lekin savodsiz emasman. Tez-tez protokolingni yoz, bu. Lekin hozir, xudo xolasa, ma'naviyatga o'rganyapman, daje psixoterapevtga ham borib, ozgincha jahlimni
uspokoyit qilib, o'shanga erishishga harakat qilaman. Bundan buyog'iga xudo xolasa yetishim mumkin hurmatli inspektorlarimizdan ma'naviyat bilan gaplashaman. Xudo xolasa. Nega sansiramagan xomda? Bobur Ganiyevni hamma boshqa tarafdan ham ko'rsindi. O'zingiz ham aytib o'tdingiz, men o'z ustidan ishlayman degan gaplarni. Bu narsa hammaga xuddi signal sifatida bo'lish kerakki, hech qachon kech emas odam o'z ustida ishlashi. Bu yaxshi narsa. Bu faqatgina yutib qolib keladigan narsa. O'zim bosolmay sansirib o'rgan bo'lishim mumkin. Bu uchun uzr so'ramayman. Tan olasiz, lekin tan olasiz. Ma'naviyatsizligimni tan olaman. O'sha yerda odob, axloqdan chetga chiqqanimni tan olaman. Bundan keyin xudo xolasa o'zgarishga harakat qilaman. Bu bir yutuq. Nima deb o'ylaysiz? Yutuq, chunki men hozir aytamanu, u hozir 100 mingta odam kuzatadi meni. Raznoglasiya, janjalga sababchi bo'lib qolmasmikan shunaqa vaziyatlar deb o'yladim. Bo'ldi hamdi. Hujjatlaringizni ko'rsataman men senlarga. Ishdan qurtmasan ekan o'yingiz, ko'raman. Hujjatingiz bor, hujjatingiz bor. Yo'q hujjat. Kuzatib boram, hattoki xatti-harakatingizga ham o'xshatgisi keladi o'zini. Menimcha faqat obunachilaringizga emas, hammaga qiziq bo'ladi. Bobur Ganiyev hayotda qanaqa? Videoda emas, YouTube'da emas. Hayotda menga qanaqa muomala qilsa, o'shanga shunaqa muomala bilan qaytaraman. Na qilib sapchib, derskilik, unaqa narsa yo'q. Daje harakat qilaman. Telegramdan 200-250tagacha odam yozadi menga bir kunda. Savol berishadi, boshqa qilishadi, harakat qilaman o'shalarning hammasiga javob berishga. Oilaliman. 3 nafar shirindan shakar farzandni otasiman. 2013-yil bo'lgan to'yim. Men 8 yil bo'ldi, o'zi menga haykal qo'yish kerak, bo'lmaymi? Nima uchun haykal qo'yish kerak? Nu, aytaman. 8 yil, balki kelin bolaga haykal qo'yish kerak edi. Balki. Unga haykal qo'yish kerak. Rahmat kattakon etib qolaman. Shunchalik menga chidaganiga, deymizami, xarakterimga. Chunki da, xarakterim og'ir. Hamma sizni faqat reyd qiladigan bir bloger deb biladi. Boshqa mavzularga ham Bobur Ganiyev qachon bo'lsa ham o'tadimi deb so'ragan edim. Yo'l transport hodisasiga sabab bo'lgan obyektiv, subyektiv sabablarini biz harakat qilamiz yoritishga. Bir xilda mast haydovchi aybdor ham bo'lishi mumkin. Yoki shoshilib ketayotgan haydovchi ham sabab bo'lishi mumkin. Buni natijasida tan jarohatidan tashqari vafot etganlar ham bor. Bu mavzular ham yoritiladimi Bobur Ganiyev tarafdan? Конечно, yoritiladi. Hozir siz mast haydovchini aytyapsiz. Shoshma-shosharlik haydovchini aytyapsiz-da. Lekin yo'llarimiz talabga javob berish bermasligini gapirib o'tmayapsiz. Lekin DTP baribir bo'ladi. U hamma joyda bor, boy aytganingiz, Yevropalarda ham hamma joyda DTP bor. O'zingizni bir targ'ibotchi sifatida bilasizmi? Siz targ'ibotchimisiz? Targ'ibotchi deganda yo'l harakat qoidalariga amal qilib, haqqini to'g'ri talab qilishni targ'ibot qilamiz. Yo'l harakati madaniyatinichi? Madaniyat deganda yo'l patrul xizmati xodimidan gaplashish aytasizmi yoki? Nafaqat. Misol uchun shu yo'lda o'sha bir-biriga yo'l bermaydigan haydovchilarni ham. Biz bitta mashina reyd bo'yicha ili haydovchilarni, ili yo'l patrul xizmati xodimlarini negativini chiqarsa to'xtab qolmaymiz. Mavzularni ko'paytiramiz. Ko'paytiramiz, madaniyatni ham oshiramiz. Yo'llardagi oilangizda pagon taqqan insonlar bor, turtki bo'lmaganmikan? Oilamda bor pagon taqqan insonlar. Lekin ularga qiziqib men shu ichki ishlar organining xodimi bo'laman demaganman. Esingizda bo'lsa, birinchi marta ko'rishganimizda men aytib o'tdim. 7-8 yil oldin ozgincha insident bo'lgan. Maqsad yo'l patrul xizmati xodimlari qonun qoidadan chetga chiqmagan holda xizmat o'tash kerak-ku. Ayta nimaysiz? Degan savol. Agar mest bo'lganda yana qaytaraman. O'sha gayishlikni topib, orqasidan qo'ymay, uni aybini chiqarar edim. Menda alam qolib ketdi u gayishlikdan emas. Qonun qoida nimaga ishlamaydi O'zbekistonda? Degan alam bor edi. Xudoga shukr, ishlayapti qonun qoida. Aqlini tanigan, gapira oladigan, tushunadigan farzandlarimizga, umuman bolajonlarga yoshligidan o'rgatishga nima deysiz? Bu juda ham zo'r fikr.
уже мактабдан бу нарсани ўргатди, уже дарсликка киритиш керак бу нарсани, йўл ҳаракат қоидалари. Масалан, мен сизни таклиф қиламан. Келинг, мен шу бир мактабга бориб, таргибот қилиб келсак, шуни профилактика сифатида. Шунга тайёрмисиз болалар билан ишлашга? Конечно, тайёрман. Ҳаммангиз эшитдингиз. Агар холасиз, бошқа блогерларни ҳам йиғиб борамиз, таргибот қиламиз. Блогерларни таргиботни yetkazib berish kuchi bor hozirgi vaqtda. Avval bunaqa narsa yo'q edi. Ko'p imkoniyatlar berilganligi sababli jurnalistlarga, blogerlarga menimcha bu imkoniyatdan foydalanib, bolalardan boshlab bu narsani o'rgatib kelish ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Siz nima deb o'ylaysiz? Juda ham zo'r ish bo'lar edi, juda ham katta qadam bo'lar edi. Agar o'sha bo'yi aytib o'tganimdek, darsliklarga ham yo'l harakat qoidalarini qo'shib qo'yishsa zo'r bo'ladi, chunki boya aytib o'tganimdek, yo'l harakati qoidalari nafaqat haydovchilar uchun, pishiqotlar uchun ham. Pishiqotlar 90% yo'l harakati qoidalariga amal qilmaydi, belgilanmagan joyda o'tishadi, telefondan foydalanib o'tishadi. Yo'llari madaniyatini oshirishda maqsadga muvofiq narsa nimada? Haydovchilarni o'zaro bir-biri bilan madaniyatni oshirish maqsadida ozgincha tushuncha berish kerak, targ'ibot qilishimiz kerak. Buning uchun ishlash kerak. Nafaqat mana shu negativ taraflar, balki qilinayotgan islohotlarga hamkorlik bildirganingizga juda ham xursandman. Ichki ishlar xodimini mana islohotlarini olib chiqishga nafaqat men, boshqa blogerlar ham tayyor. Chunki gardiitsa qilishimiz kerak masalan. Blogerlar jamoasi bormi? Avtoblogerlar degan guruhi bor. Avtoblogerlarning nomidan aytib o'tishim mumkin, biz hamkorlikka tayyormiz. Nima deb murojaat qilishingiz mumkin ko'rsatuvni oxirida? Murojaat avvalambor yo'l patrul xizmati xodimlariga, iltimoslardan hurmatli yo'l patrul xizmati xodimlari 975-14-bandiga amal qilgan holda haydovchilar bilan muomala madaniyatidan chetga chiqmagan holda gaplashishlarini hamda haydovchilardan iltimos haq-huquqni birinchi to'g'ri talab qilishni o'rganinglar. Masalan, YouTube'dan ko'rasizlar, boshqa qilasizlar, o'sha narsani tekshirishni ham o'rganinglar. Ya'ni shu narsa rostdan yozilganmi, yozilmaganmi? Ana o'shanda menimcha kritika hamda janjal videolar kamayarmidi, adolat bo'lishi xudo xolisa 100%. Hamda yo'l patrul xizmati xodimlari ham odamgarchilik prinsipiga ham amal qilgan holda xizmat qilsa, menimcha nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Menimcha odamgarchilik prinsipiga hammamiz amal qilishimiz kerak bo'ladi. Shundagina yo'l harakati madaniyatini oshirishga bu barcha aytib o'tgan gaplaringiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ayrim rahbarlarning oldiga borib, o'sha gap bilan bir tundan oldin qanaqadir masala bo'yicha, xalqni qiziqtirayotgan masala bo'yicha borganimda nimagadir menga ko'pchilik otkaz berishganda, yo'q deyishgan. Ochiqlikdan qo'rqmi, bilmayman uni sababini. Xalq manfaati uchun mana shunaqa ochiqlik siyosatiga qarshi bo'lmaganligingiz uchun xalq nomidan sizga rahmat aytib qo'ymoqchi edim. Hamda hamkorligimizga to'xtamasin. Sizga katta rahmat. Sizga katta rahmat. Chaqirganingiz uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.